word usage. Un birinchi savol. Some paintings and drawings look better at a. Nimadir qo'shimiz kerak. You don't get anything clear from near. Ba'zi bir rasmlar va chizmalar yaxshiroq ko'rinadi qayerdandir. You don't get anything clear from near. Yaqindan bir aniqroq narsani ola olmaysan. Bu yerda bizni bilasizmi? Kal so'zimiz near bo'ladi, yaqinroqdan. Bottom, pastki qism chiqib ketadi. Passage, yo'lak bizda chiqib ketadi. Front va distance qolyapti. Ya'ni front degani oldi qism, distance uzoqroq, uzoq masofa degani. Front to'g'ri kelmaydi. Sabab bizda near turibdi. Some paintings and drawings look better at a distance. You don't get anything clear from now. Ya'ni ba'zi bir rasmlar va chizmalar uzoqroqdan yaxshiroq ko'rinadi. Yaqinga kelganingda ko'proq ma'lumot ola olmaysan. Bu to'ppa-to'g'ri masalan misol qilishimiz mumkin. O'sha mashhur Mona Lizani yaqin ko'rsangiz, ko'proq ma'lumot ola olmaysiz, uzoqroqdan ko'rishingiz kerak bo'ladi. To'g'ri javobimiz B bo'ladi.